Bismillah, assalomu alaykum. Yangi obyektimiz, Xudo xohlasa, Mirishkor degan joy, Uchko'prikka qarasa kerak, adashmasam. Mirishkor deyishdi. Xudo xohlasa, mo'jali do'kon ochilyapti qishloqda. O'sha центр ekan. Tepasi trikotaj ekan, pasti do'kon bo'lar ekan. Xudo xohlasa, 2000 ta mo'ljallashgan. Xudo xohlasa, olib kelishni birinchi reysini boshladi inshaalloh. Ustalar o'zimiz ustalar ekan, eski ustalar. Xudo xohlasa, o'zimiz mahallali ko'prikli beton quyib bergan ustagalar ekan kelsam. Xudo xohlasa, olib kelishni boshladik. 160 tadan kelyapti. 160 tadan kelishni boshladi, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Xudo xohlasa. Markazda 600 marka. 25-26 kilo chiqadi qurisi. Hozir qurigani yo'q. Bir 27, 28 atrofida. Xudo xohlasa. Shu magazinimiz, Xudo xohlasa.